Samarqandlik mijozlarimizni ishimiz va mahsulotimiz haqida fikrlarini eshitamiz. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum, yaxshimisiz? Tom qachon bituvdi? Tom qishda, yanvar oyi bituvdi. Zo'r. Qishda ishlagan ustalarimiz haqida nima deya olasiz? Mana shu vodiylik ustalarimiz juda ham a'lo darajada, mana ko'rib turganingizdek, ishni bajarib, o'zining mahoratli ustalari bajarib qo'yishdi ishni. Mamnunsiz. A'lo darajada men mamnunman. Qishda qiynashmadimi axir? Yo'q, qishda qiynashmadi. Kattakon rahmat aytaman. Agar ishlaringiz bo'lsa, bemalol Master Tomga murojaat qilishlaringiz mumkin. Xo'p, siz bizga internetdan ko'rib buyurtma bergansiz, a? To'ppa-to'g'ri, internetdan ko'rib murojaat qildim. Ish haqiqatdan juda ajoyib chiqdi. Zo'r. Internetda ko'rgan bo'lsangiz, xuddi o'shanaqa chiqdimi? Internetda ko'rganimizdek chiqdi, a'lo darajada. Men Samarqandlik mijozlarimizga tavsiya berasizmi? Albatta, kimki Master Tomga murojaat qilsa, ishlaringni sifatli, a'lo darajada bajarib berishadi. Siz ham samarqandlik mamnun mijozlar qatoriga qo'shilmoqchi bo'lsangiz, "Подробный" tugmasi orqali bizga murojaat qilsangiz, batafsil ma'lumot beramiz.